olim inson bir, professor inson bir, oddiy talaba musulmonga bir gapni aytadi. Sen Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ya'ni islom dinidagi oyat insonsan, payg'ambaringni nima uchun o'zidan 15 yosh katta ayolga uylangan deb bilasan deganlarida nima deb javob berasiz? Alloh taolo taqdir qilgan deysiz. Lekin uning javobi nima bo'ladi? Sizga aytayotgan gapi virus shu bo'ladiki, agar islom tarixini o'qisang, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallam tarixlarini o'qiydigan bo'lsang, Muhammad sallallohu alayhi vasallam 25 yoshlarida, ya'ni eng navqiron, eng chiroyli bo'lgan, eng zo'r bo'lgan paytlarida o'zlaridan 15 yoshli katta ayolga uylandi. Bunga nima majbur qiladi? O'sha paytda taroziga tortib ko'radigan bo'lsang, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kambag'al bo'lganlar, Hadisha onamiz esa juda boy bo'lgan, ya'ni zodagon, katta bir tijoratchi bo'lgan. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni Hadisha onamizni qo'llab ishlaganlar. Shunday boy ayol bo'lsa, uni boyligi bor ekan, uyi, qasri, hamma narsasi bor ekan, nima uchun uylanmayin deb turib, boylik uchun uylangansan payg'ambaring degan gapni aytadi. Agar sizda ilm bo'lmasa, ya'ni siz kitobdan yoki ustozdan o'rganmagan bo'lsangiz, mana shu ilm men uchun bor deb tushunadigan bo'lsangiz, mana shu virus sizni miyangizdagi islomga bo'lgan iymoningizni, ishonchingizni kemirishni boshlaydi. Ertaga kech o'ylaysiz, haqiqatan ham Muhammad sollallohu alayhi vasallam mantiqan o'ylab qaraganda o'zlaridan 15 yosh katta bo'lgan ayolga nima majbur qilib uylanishi mumkin? Menga misol uchun 15 yosh katta qiz uylansam desa uylanmasdan nima majbur qilishi mumkin? Boylik. Pul bo'lsa men uylanishim mumkin edi deb o'ylashingiz mumkin va bu sizni miyangizga qo'yilgan bir virus. Mana shu virus sizni iymoningizni kemirishni boshlaydi va kelajakda qanday qilib ateist yoki deist bo'lib qo'yishingizni o'zingiz bilmay qolasiz. Sizni ilmingiz bo'ladigan nima bo'ladi? Ilmingiz bo'lgan paytida bundoq kitobni olib, aynan o'sha joyga kelib qolgan paytida bu savol sizni qiynamaydi. Bu savolga javob topish siz uchun qiyin bo'lmaydi. Aytasiz, agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boylik uchun Hadisha onamiz uylangan vaqtlarida bir insonni boy bo'lishi uchun eng katta chegara havasi qancha? Eng katta chegara havasi hokimiyatgacha. Ya'ni bir joyga hokim yoki bir joyga katta prezident bo'lsa, bu eng zo'r darajasi shu, chunki butun dunyoni o'sha paytda o'zining joyini, pullari uniki, eng zo'r markablar, eng zo'r qizlar, eng zo'r qasrlar, hamma narsa uniki. Bundan da katta orzu bo'lishi mumkin emas. Va bu imkoniyat Muhammad sallallohu alayhi vasallamga berilganmi? Vaqtida berilgan. Abu Sufyon, Abu Jahllar kelib, Muhammad sallallohu alayhi vasallamni amakilarining oldiga kelib nima deyishadi? Jiyaningga ayt, agar unga hokimiyat kerak bo'ladigan bo'lsa, biz uni Makkaga hokim qilib qo'yamiz. Agar unga go'zal ayollar kerak bo'ladigan bo'lsa, Makkadagi eng go'zal ayollarni unga olib kelib beramiz. Agar unga zotdor tuyalar, zotdor markablar kerak bo'lsa, eng zotdor otlarni, eng zotdor tuyalarni unga olib kelib beramiz. Agar u hokimiyatga qiziqadigan bo'lsa, Makkadagi barcha boylar unga yig'ib beramiz. Faqatgina bu yo'ldan qaytsin deyishadi. Faqatgina mana shu yo'ldan qaytsin deyishadi. Ya'ni bir insonni orzu havasi bo'ladigan bo'lsa, misol tariqasida keltiradigan bo'lsam, Saudiya Arabistoniga qirol bo'lasan degan imkoniyat beriladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Saudiya Arabistoni qiroli bo'lasan, u yerdagi neftlar, boyliklar, eng go'zal ayollar, Bugatti, Lamborghini, Ferrari, shuning eng zo'r mashinalar, eng zo'r saroylar, eng zo'r qasrlar hammasi seniki. Hammasi seniki bo'ladi, faqatgina shu aliga payg'ambarlik davoyini kechgan. Shundan kechgina imkoniyat bo'lyapti. Agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boylikka havaslari bo'lsa, boylikka orzu havaslari bo'ladigan bo'lsa, shunday imkoniyat berilgan paytda imkoniyatdan foydalanmagan bo'larmidilar? Foydalangan bo'lardilar albatta, lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam agar o'ng qo'limga quyoshdan chap qo'limga oyni berib qo'ysalar ham, men bu yo'limdan qaytmayman dedilar. Demakki, mana shu javobni o'zi nima degan ma'noni bildiradi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech qanaqangi boylikka yoki bo'lmasa mol dunyoga ko'zlar yo'qligini bildiradi. Demakki, Hadisha onamizga uylanishliklari o'sha vaqtdagi eng yaxshi, eng odobli va farzandlariga ona bo'la oladigan darajadagi yaxshi ayolni topganliklari uchun shunday bo'lganligini dalolatini beradi. Va buni tushunib yetishingiz va bunday haligi viruslarga sizni javobingiz bo'lishi uchun sizda antivirus, ya'ni ilm bo'lishligi kerak. Ilm bo'lishligi islomiy tomonim ilmingiz bo'lishi kerak va o'shanda siz mana bunga o'xshagan kitoblar bo'ladimi yoki bo'lmasa psixologiya kitoblari bo'ladimi, qanday kitobdan bo'lishdan qat'iy nazar, siz tushunib yetasizki, islomdan boshqa najot yo'q. Va dunyodagi nimaiki muammo bo'ladigan bo'lsa, islomdan boshqa yechim yo'q.